O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 1992 yil 7 apreldagi qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasidagi suv omborlari va boshqa suv havzalari, daryolar, magistral kanallar va kollektorlarning shuningdek ichimlik suvi va maishiy suv manbalarining davolash va madaniy sog'lomlashtirishda ishlatiladigan suv manbalarining suvni muhofaza qilish zonalari haqidagi nizomga asosan hamda 2017 yil 5 iyuldagi aholi punktlarining qurilishida shaharsozlik va yer to'g'risidagi qonun hujjatlariga qat'iy rioya etilishini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga asosan Ulug'bek mahallasi Zomin ko'chasidan o'tuvchi Katta Qalya arig'i ichini tozalash va arig' yon atroflariga o'rnatilgan savdo obyektlari hamda noqonuniy qurilishlarni hududdan olish bo'yicha aholi yashash uylarida targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Arig'larni tozalash ishlariga maxsus texnikalar jalb etilgan bo'lib, chiqindilar hududdan olib chiqib ketilyapti. Obodonlashtirish, tozalash ishlarini olib boryapmiz. MCS shahar hokimiyati birgalikda ishchi guruh bilan Birgalikda 20 dan ziyod maxsus texnikalar bu yerda ish faoliyat ko'rsatyapti. Aholi xonadonlariga ham tushuntirishlari, ogohlantirish xatlarini berib, musor tashlamaslik, noqonuniy qurilmalar qurmaslik, qurilgan noqonuniy qurilmalar buzish bo'yicha tushuntirishlarni olib boryapmiz. Hammasiga tushuntirib, ish faoliyat olib boryapmiz. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, Jizzax shahri hududidan ana shunday 9 ta ariq o'tkazilgan bo'lib, umumiy uzunligi 37 kilometrdan ziyodni tashkil etadi. Ayni damda shahardagi cho'l mulkchilik 2 ariqni tozalash ishlari ham olib borilmoqda. Kun davomida Qali ariqining 2 kilometrdan ziyod hamda cho'l mulkchilik 2 ariqi to'liq tozalab bo'lindi. Mutasaddilarning aytishlaricha, aslida ariqning yon tomonlaridan 10 metr masofa ochiq holda bo'lib, texnikalar erkin harakatlanishi lozim. Shahar hududidan o'tgan 37 kilometr ariqning ayrim mahallalar hududlarida esa ariqlar atrofi aholi tomonidan o'rab olingan yoki binolar qurilgan. Bu o'z navbatida ariqni tozalash ishlariga salbiy ta'sir o'tkazyapti. Jizzax shahar hokimligi, shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi, shahar yong'in xavfsizligi bo'limi mutaxassislardan iborat ishchi guruhlari ana shu ariqlar atrofiga qurilishlar qilgan aholi xonadonlarida bo'lib, ushbu qurilishlarni bartaraf etish bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilib, ogohlantirish xatlari berilmoqda. Jizzax shahar hududida joylashgan ariqlar, kanallar atrofidagi aholi yashash punktlarida profilaktik tadbirlar o'tkazib, aholiga o'sha ariqlar atrofida tozalikka rioya qilishlari, belgilangan oraliq masofalarni saqlashlari haqida yo'riqnomalar berilmoqda. Albatta, olib borilayotgan bu kabi ishlar bunyodkorlik jarayonida shaharsozlik normalariga e'tibor qaratish, ariqlar himoya hududini tartibga solish, sanitariya holatlariga e'tibor qaratishda muhim o'rin tutadi.